أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد مختارم أهل إسلام أهل إيمان عزيز مهمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خش كل الله كحمد بوسن يرد كان رب مزق شكران لر بوسن سزگن وزگن كان بور رجب ايدن من ikkinchi kuni o'tadi bugun inshoolloh kecha birinchi kunlari edi mana shunaqa qilib rajab oyi keyingisi shabon oyi keyingisi ramazon oyi keyingisi shavvol oyi e xohlang buni yanvar fevral mart aprel moy qilib o'lchang xohlang rajab shabon ramadon qilib o'lchang sizga bizga berilayotgan umr o'tayotir baxt ketayotir ollohim taboraku va taoloni berayotgan na'matlariga shukur keltirib yashamoqni nasib etgin ollohim o'lmaslikni iloji yo'q ketmaslikni imkoni yo'q iymonimizni bergin fatlingdan karamingdan umidvormiz barchamizga fatlingdan karamingdan nasib etgin dinimizda o'zgalarga nisbatan dindoshlarimizga nisbatan jamiyatga nisbatan muayyan muqarrar qaror bor dinimizda o'zgalarga nisbatan dindoshlarimiz yoki boshqa din vakillariga nisbatan muqarrar muayyan qaror bor ya'ni mo'min odam birovni jannatiy birovni davzaxiy deb muhokamaga o'tmaydi mo'min bo'lsa mo'min bo'lmasa bilganini qiladi u bilgan gapini gapiradi u mo'min odam ollohni fazlidan umid qiladi birovni yaxshi birovni yomon kitoblarda e'tiqod uz kanali

la'nati bo'lsin degani dunyoda xor bo'lsin oxiratda azobda qolsin degani bu yomon narsa bu la'nati bo'lsin mutaallunlarga ey ollohni rasuli mutaallun nimasi kim u mutaallunu? u hazrat payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam falonchi jannatiy falonchi davzaxiy degan dedilar bu nimaga olib keladi insonni o'zgalarni hatti harakatini qarashga emas o'zini hatti harakatini muroqaba qilishga olib keladi muroqaba degani tekshirish degani odamni o'zini agar odam o'ziga o'zi ustoz bo'lmasa o'zini o'zi boshqarmasa uni birov boshqara olmaydi ey xudoyo iymonimizni bergin falonchi jannatiy falonchi dovzaxiy palonchi yaxshi palonchi yomon u mo'minlarni gapi emasdir mashrab aytadilar

qiyomatda allohdan so'raysan deyayotganlari ekan ollohim qalbimizda iymonni ziynatlab qo'ygin rahmatingdan fadlingdan umidimiz bor barchamizga fadlingdan rahmatingdan nasib etgin soniyan hazrat payg'ambarimizga rasululloh sollalohu alayhi vasallamga durug'du salovat va salomlarimiz bo'lsin muhtaram azizlar mana bugun alisher akam qiz uz uzatishlari asnosida sizu bizni to'plab bunaqa dasturxonlar yozib mana qudalar yor do'stlar shularni duo qilamiz deb kelganmiz allohi taborak va taolo kelganlarni qadamlaridan qudimlaridan duolar ijobat bo'lsin bugun endi domlada ikkita yo'l bor bittasi al amru bil maruf yaxshilikka chorlash temasi mavzusi ikkinchisi nahiy anil munkar <laughs> yomonlikdan <laughs> qaytarish temasi shu ikkovini ellikka ellikka olib boradi ellik foiz yaxshilikka boshlash ellik foiz yomonlikdan qaytarish mana shu imomlarni domlalarni ulamolarni burchidir bunga ko'ra imom al buxoriy hazratlarini al adab al mufrat asarlaridan ko'chada o'tirishlikni turishlikni yomonligi haqida bir eshiting hayron bo'larsiz domla nima deyapsiz ko'chada turish o'tirish hozir tushunamiz nima haqida gap borishini imom al buxoriy haqilarida ikki og'iz so'z hozirgi samarqandni xartang degan yerida hazrat al buxoriy dafn etilmishlar bu barchamizga ma'lum va mashhurdir hazratni to'la ismlari imom al buxoriy hazratlarini to'la ismlari abu abdulloh muhammad ibn abu hasan ismoil ibn ibrohim ibn mug'iro ibn birdizba jofiy al ahnaf al buxoriy hazratlari bo'ladilar shu to'qqizta nomlari kitoblarga yozilgan tartibda ham xuddi shu tartibda aytiladi qabr toshini ustiga ham xuddi shunaqa yozilgan to'qqizta ismni ma'nosi bor tarixi bor hazrat sakkiz yuz o'ninchi yilda tug'ilgan ekanlar sakkiz yilda vafot bo'lgan ekanlar hazrati iso alayhissalomni tug'ilishlaridan sakkiz yuz o'n yildan keyin tug'ilgan ekanlar 870 yuz yetmishinchi yilda vafot bo'lgan ekanlar aniqrog'i yer yuzida ellik to'qqiz yilu sakkiz oy yashagan ekanlar oltmishga bormagan ekanlar hazrati al buxoriy qirqdan oshiq asar yozgan ekanlar 12 tasi davrimizgacha yetib kelgan ekan qirqdan oshiq asar yozgan ekanlar oltmishga bormagan odam qirqdan oshiq asar yozgan ekanlar o'n ikkitasi davrimizgacha yetib kelgan ekan biz aytmoqchi bo'lgan asarlari al adab al mufrat deydi hazrati shayx alloh rahmat qilsin hazrati ustozni shayximiz muhammad sodid muhammad yusuf hazrat odob durdonalari deb tarjima qilganlar buni ichida odob durdonalarni ichida bir ming ikki yuz o'ttiz uchta hadis bor e'tiqod uz birodarlar odamni boshi dumaloq bo'lib ikkita qo'li ikkita oyog'i bo'lsa odam bo'lib qolmaydi unga odob kerak odam odobni o'sha hadislardan o'rganadi qayedan bilamiz buni onadan tushib onadan tug'ilib odobli bo'lib tug'iladimi inson o'qib o'rganadi eshitib o'rganadi ko'rib o'rganadi hazratni al adab al mufrat asarlaridan ko'chada o'tirishlikni karohati haqidagi hadis عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إياكم والجلوس بالطرقات فقالوا يا رسول الله ما لنا من مجالسنا بد نتحدث فيها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أبيتم إلا المجلس فاعطوا الطريق حقه قال وما حق الطريق يا رسول الله قال غض البصر وكف الأذى ورد السلام والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر رواه البخاري باش خاش يوصلوا بنا كيلجان أبي سعيد الخدري أي تدلر بقولوا صحابين الله راضي بسن أبي سعيد الخدري دي قال لره حضرت رسول الله صلى الله عليه وسلم madinaga kelganlarida men 6 yashar bolakay edim deydilar abi said al khudri sahobalarning ichida eng kichkinasi bo'lgan bu odam kichkina bo'lganlari bilan hamma voqealarga guvoh bo'lib hamma holatlarni tepasida bo'lgan bu odam nihoyatda ko'p hadis rivoyat qilgan shu odam Alloh rozi bo'lsin shu kishi aytadilar abi said al khudri payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni ko'chalarda koçelerde o'tirishdan turib olishdan ehtiyot bo'ling dedilar desalar sahobalardan savol tug'ildiyu ey ollohni rasuli ha bizni hamma ishimiz ko'cha bilan bitadiku haqiqatda ularni gapi ham to'g'ri namozga borsangiz ko'chaga chiqasiz oshga borsangiz ko'chaga chiqasiz ishga boradigan bo'lsangiz ko'chaga chiqasiz birov bilan ko'rishadigan bo'lsangiz ko'chada ko'rishga to'g'ri keladi Ya rasululloh ko'chaga chiqmasdan ilojimiz yo'q imkoniyatimiz yo'q nima qilibdi ko'chada Hazrat payg'ambarimiz ko'chada turishga to'g'ri kelsa haqqini bering dedilar ey Allohning rasuli ko'chada turishlikni haqqi nimasi Hazrat payg'ambarimiz begona ayoldan ko'zingni yumishing dedilar ko'zingizni yumishingiz begona ayollardan begonalardan bir ozor beruvchi narsalarni olib tashlash ozor bermaslik 2. ko'chada turganda ozor bermaslik yoki ozor beruvchi narsalarni olib tashlash Yomasan turma ko'chada birovga halol beradigan bo'lsang turma ko'chada yoki halal beradigan narsani olib tashlash ko'chadan uchinchisini aytdilar odamlarni salomiga javob berishingiz dedilar ko'chada bizni ulug' sanab yosh bolakaylar qorbuva assalomu alaykum hoji buva assalomu alaykum gap sotaveradi uni salomi ochiq qolaveradi ko'chada nima qilib turibsiz hoji yani aka u bolalarni salomi quruq qolyapti mumkin emasu vaalaykum assalom baraka toping bolam deb qo'yish kerak bo'lmasam turmaslik kerak ko'chada shu aytilmoqda shu ketida odamlarni yaxshilikka boshlab turgin yoki ya yomonlikdan qaytarib turgin ikkinchi rivoyatda hozir bu abu said al hudriyda bu rivoyat tugagan odamlarni yaxshilikka boshlab yomonlikdan qaytarib turgin demak ko'zingizni begonalardan yumishingiz ko'chalarda ozor berishdan saqlanishingiz ozor beradigan narsalarni olib tashlashingiz salomlarga alik olib turishingiz deb turib odamlarni yaxshilikka boshlab yomonlikdan qaytarish betta bu rivoyatda to'rtta kelgan mana shu bobni ketida beshta kelgan beshinchisi ham bor beshinchisi odamlar aks ursa shifo tilab turish yomasam ko'chada turmagin dedilar ana endi sharhini eshiting domla bu to'y bo'lsa bu birovni to'yida ko'cha ko'chada turish muhtaram azizlar birinchi masala bizdan bizga kerak bo'ladigan bu hadisdagi birinchi masala hadisda qaytardilar ko'chaga ko'chada turishdan saqlanishni buyurdilar degan ma'no kelib qolsa bizni mazhabimizda bizni mazhabimizda uni qilishlik makruhi tahrimiy bo'ladi masalan nahana rasululloh sollallohu alayhi vasallambu ham hadisda kelgan mana shu imom al buxoriyda kelgan bu yerda aytilyaptiki payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizni qaytardilar qabristonni qabrlarni oq ok bo'yoqlar bilan bo'yashlikdan qabrga o'tirishlikdan qabrlarga bino qurishlikdan shu yerda qaytardilar desa hukm nima bo'ladi desa makruhi tahrimiy bo'ladi harom darajasidagi makruh bo'ladi masalan qabrni qabrni bosgan odam homilador ayolni qornini bosib bolasini o'ldirganni gunohini olar ekan <tied> e'tiqod uz kanali qaytardilar birodarlar ko'chada turishlikni odobsizligi ko'chada turishlikni uyatligi shu darajada ekan qabrni bosib o'tirib bo ku. ko'chada ham turib bo'lmas ekan xuddi shu narsa aytilyapti bu Ha, to'g'ri keladiku u domla ko'chada turishga magazinga chiqyapmiz ko'chaga chiqyapmiz Ya yeah, barakalla men ham hamma ishim ko'chada bitadi hammamizni ham ishimiz ko'chada bitadi birodarlar ko'chada turishga to'g'ri kelsa begonalarga qaramaylik akan begonani qiziga begonani xotiniga begonani opasiga singlisiga qaramaylik akan mumkinemas ekan ikkinchisi odamlarnga ozor bermaylik ekan odamlarga ozor beradigan halal beradigan narsalarni olib turaylik ekan masala kitoblarda aytadi hey, fatvo kitobda aytyapti birov masjidga boradi deydi qadim eshakda o hajr tuyada ora otda ogano otini nojo'ya bog'lab ibodatga kirgan odamni namozi qabulmas degan voy otini otinimish nojo'ya bog'lab namozga kirgan odamni namozi qabulmas bu otmisan hajrmisan eshakmisan deb u birovni eshigiga tapalab qo'yadimi u jonivor birovni daraxtini g'ajib qo'yadimi endi otda u eshak u hajir u e birodarlar birovni biroviga ozor berishlik ibodatni man qilar ekan ko'chada tursaku odamlarga ozor bersak ko'chada tursaku ozor beradigan narsalarni olib tashlamasak bo'lmas ekan undan tashqari odamlarga e'tiborli bo'laylik ekan odamlarga takalluflik bo'laylik ekan bizni odam deb salom beryapti qora aka assalomu alaykum hoji buva assalomu alaykum o'shani rag'batlantirib qo'yaylik ekan endi bu yerda shahar shaharja unaqa bu yerda unaqa narsalar yo'qu biz tomonlarda kunbotar tomonlarda odamlar kun bir biriga salom beradi bolalar ko'chada tanishmas odamlarga ham salom beradi yoshligimizda ham salom berar edik endi salom bermaydigan bo'ldi nega salom bermaydigan bo'ldi odamlar rag'batlantirib qo'ymadi esinglardami qariyalarni qo'lida kampit bo'lardi. ularni kampit zavodi yo'q edi salom bersa kampit berardi shu salomga o'rgansin demoqchi xulosa birodarlar <laughs> odobga o'zimiz yuramiz qolganlarni targ'ib qilamiz odobga o'zimiz turamiz odobda mahkam qolganlarni ham da'vat etamiz xulosa shuki eng yomon narsa ko'chada turib olish ekan endi birovni kutib tursangiz birov bir joyga ketayotgan bo'lsangiz gap yo'q lekin birodarlar ayollarchi qo'ni qo'shnilarchi ayollar to'planib to'da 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 bo'lib ko'chaga chiqib olyapti erda nima hal qilinadi u nima masala bo'ladi albatta g'iybat bo'ladi Birovning eri birovning opasi, birov birodarlar hayotimizga bu jiddiy xavf solar ekan kishilik jamiyatini buzar ekan bu holatlar ollohim barchaga tavfiq bergin rusht bergin hidoyat bergin hali to'y bo'lar hali aqiqa bo'lar unda hadislar aytilar ma'nolar aytilar shoyad bunga amal qilsak hazrati janobi rasulullohdan shoyat barchamizga shafoatlari nasib bo'lsa kitobda aytganki hadis aytilyapti ekan hadisni borib eshitayin deb borgan odam hadisni matni tugaguncha gunohidan forig' bo'lib qoladi degan hadis aytiladiku bir minut aytiladimi yarim minutmi o'sha yarim minut bir minutda odamni gunohini olloh kechib qo'yar ekan hadisga ixlos qilgani uchun ollohim hadisni barakotlardan bergin buni samaratlaridan bergin bunga amal qilishni nasib etgin hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shafoatlardan nasib etgin jahori yoribo safodan allohim rozi bo'lsin o'tgan olim ulamoni ollohim rahmat aylasin bundoq rajabni tongida bo'layotgan to'ylar muborak bo'lsin yoshlarini ollohim baxtini saodatini bersin alisher akadan o'tib ketgan xayrulloh hoji buvani ollohim rahmat qilsin mana onaxon bor ekanlar fotimaxon hoji ona bu kishi duogo'y ekanlar qudalarimizdan o'tganlarini barchalarini ollohim rahmat etib farzandlarini baxtini saodatini bersin bu amri maruf ishlarini ham cho'zib bo'lmaydi obbo bu qachon tugatadi degandan yana ozgina gapirsaydi degan joyda to'xtatar ekan buni shuning uchun qur'oni karim oyatlaridan bir o'qiymiz duolarni aytamiz jamoatga ruxsatlarni qilamiz oshlarni yeb bo'lsak bir birimizni poylamaylik kutmaylik malolliklar yetmasin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh